Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan doktor Steam. Bugun yallig'lanish mavzusini o'tamiz. Yallig'lanish bu o'zi shikastlanishga qon tomirini javobi hisoblanadi. Uni tomir hamda sellular, ya'ni hujayra komponentlari mavjud bo'ladi. Dastlab tomir komponentlaridan boshlaymiz. Yallig'lanishni xalq tilida shamollash deb ataladi. Ya'ni qaysidir to'qimani qo'pol qilib aytganda shamollab qoldi degan ma'noda. Aslida ilmiy nomi esa o'sha to'qimada yallig'lanish jarayoni kechadi. Yallig'lanish jarayoni asosan bakteriyalar yordamida amalga oshadi. To'g'riroq, bakteriyalar sababli yallig'lanish kelib chiqadi to'qima yoki a'zolarda. Uni hozir ko'rib chiqamiz qanday jarayonga ega bo'lishini. Dastlab patogen organizm bizga kirishi, ya'ni mana bu bakteriyani chizib olamiz. Bakteriya tashqaridan patogen organizm sifatida odam to'qimasiga tushishi holati bilan davom etamiz buni. Bakteriyani ustida esa antigenlari mavjud bo'ladi. Misol uchun bu oqsil yoki shakar molekulasi bo'lishi mumkin, glyukoza, glikoprotein yoki shunga o'xshash antigeni mavjud bo'ladi. Mana bu bakteriya va ustida antigenlari mavjud. Mikrobiologiya darslaridan ma'lum bizga, bakteriyalar o'zidan endotoksinlar ajratib chiqaradi. Endotoksin. Mana bu endotoksinlar hujayra yoki to'qima membranasini shikastlaydi. Membranani shikastlayapti. Hamda bundan tashqari mana bu endotoksinlar endi organizmimizdagi semiz hujayralarni aktivlab qo'yadi. Semiz hujayralar ingliz tilida mast cells deyiladi. Mana bu mast cell, ya'ni semiz hujayralar. Semiz hujayralarga mana bu endotoksinlar endi ta'sir qiladi hamda bularni faollashtirib qo'yadi. Endi semiz hujayralar faollashsa nima jarayon yuz beradi? Semiz hujayralar faollashsa, bular o'zidan ma'lum bir moddalarni ishlab chiqarishadi. Bu moddalar yallig'lanishda juda muhim ahamiyat kasb etuvchi ma'lum bir turdagi moddalar hisoblanadi. Bularga gistaminlar, leykotrienlar hamda prostaglandinlar. Bu uchala moddalar yallig'lanish jarayonida juda aktiv ishtirok etadi va bularning ahamiyatini hozir bitta-bitta gaplashib chiqamiz. Bulardan tashqari yana bir muhim omil mavjud, ya'ni yana bir muhim modda. Bu moddani hozir qayerdan kelib chiqishini ko'ramiz. Qonda gemostazda qonni evishini ta'minlab beruvchi omillardan 12-chi faktor mavjud edi. 12-chi faktor bu ikkinchi nomi Hagiman faktori. Bu Hagiman faktoridan 12-chi faktordan prekallikrin hamda bundan esa kallikrin hosil bo'ladi. Bu kallikrin muhim modda. Bu kallikrin mana bu tomirni ko'rib turibsiz, bu qon tomir, bu tomirning orasidagi qon. Mana bu qismi esa to'qima edi. Mana bu oradagi chizayotgan zonamiz, bu intersitsial zona. Mana bu qon tomirni ichidan endi kallikrin tomir orqali, tomir devori orqali mana bu intersitsiyaga o'tadi. Va intersitsiyaga o'tganda bu yerda kininogen degan moddadan kininogen bradikinin hosil bo'lishdi. Muhim ahamiyat kasb etadi. Ya'ni mana shu o'rtada kallikrin mavjud.
Shkalikrin kinlagendan biridagining sensillanishda ishtirok etuvchi modda hisoblanadi. Demak, asosiy omil mana bu dastlabki 12-chi faktor, Hageman faktoridan boshlab keldi. Demak, bu yerda muhim faktorlardan gistamin, leketrin, prostaglandin hamda turinchisi biridagininglar bo'ldi. Mana bu uchala modda mast sel, ya'ni semiz hujayralardan ishlab chiqarildi. Qachonki hujayraga tashqaridan antigen saqlovchi bakteriya tushganda. Bakteriya tushdi, o'zida antigen saqlaydi, mana ustidagi qizillar, hamda bu endotoksin ishlab chiqardi. Endotoksin hujayra devorini shikastladi. Hozir bu haqida gaplashamiz. Bundan tashqari endotoksin mast sel, ya'ni semiz hujayralarni yuzasidagi reseptorlarni qo'zg'atib qo'ydi. Natijada mana bu semiz hujayralar o'zidan gistamin, leketrin hamda prostaglandin kabi moddalarni ishlab chiqarish boshladi. Bundan tashqari endi Hageman faktori faollashib, prekallikrindan kallikrin hosil qildi va kininogendan aynan shu kallikrin bradikinin sensillanishida ishtirok etdi. Bularni ham ahamiyati mavjud. Mana bu hujayra membranasiga qaytaylik. Hujayra membranasida ikki qavatli fosfolipidlardan iborat edi. Mana bu joyda hujayra membranasini kattalashtirib chizsak, buni fiziologiya darslarida hujayra membranasini fiziologiyani birinchi darsda gaplashib chiqqanmiz. Ikki qavatli fosfolipiddan iborat edi. Endi ana shu qismda fosfolipidlar bilan yonma-yon birgalikda bu yerda fosfolipaza nomli fosfolipaza A2 nomli ferment mavjud bo'ladi. Bu fosfolipaza A2 ning vazifasi mana bu fosfolipidlarni parchalash. Buni aktivligi oshgandan so'ng endi bu mana bu hujayra membranasini fosfolipidlarni parchalaydi. Misol uchun lipaza yog'larni parchalasa, fosfolipaza aynan fosfolipidlarni parchalaydi. O'zi nomidan ma'lum. Fosfolipidlarni parchalashni boshlaydi. Demak, mana bu hujayra membranasidagi fosfolipidlar parchalansa, fosfolipaza yordamida arahidon kislotaga aylanadi. Arahidon kislota. Arahidon kislota haqida hamda bu membrananing parchalanishi haqida batafsil isitma mavzusida fiziologiyada o'tib chiqqanmiz. Bundan tashqari short video ham tayyorlagandik. Aynan shu borada arahidon kislotasi hosil bo'lishidir. Arahidon kislotasidan keyinchalik qanday moddalar hosil bo'lishini ko'ramiz. Arahidon kislotasidan ikki xil yo'l bilan moddalar hosil bo'ladi. Birinchisi 5 lipooksigenaza. 5 lipooksigenaza, lipooxpali. 5 lipooksigenaza yo'li bor hamda siklooksigenaza yo'li bor. SOG deb atashadi. Nimada? Ruscha hamda o'zbekcha manbalarida SOG deb atashadi. Siklooksigenaza. Birinchi hamda ikkinchi turlari mavjud bo'ladi. Mana bu yuqoridagi 5 lipooksigenaza. Endi ikkala yo'ldan ham qanday moddalar hosil bo'ladi? Lipooksigenaza yo'ldan leketrinlar hosil bo'ladi. Leketrinlar. SOG yordamida, ya'ni siklooksigenaza yordamida esa prostaglandinlar hosil bo'ladi. Aynan SOG inhibitorlari, misol uchun ibuprofen yoki aspirin kabi nosteroid yallig'lanishga qarshi preparatlar aynan mana shu siklooksigenazani inhibirlaydi. Natijada mana bu prostaglandinlar hosil bo'lish kamayib, isitmani oldini oladi. Shu haqida video tayyorlagan edik avvalgi fiziologiya kurslarida. Endi bu yerda umumiy ko'rib turibsiz, qaysi moddalar hosil bo'layotganini. Yana bu yerda mana bu mast seldan gistamin, leketrin hamda prostaglandinlar hosil bo'ldi. Bu ajralib chiqayotgani. Endi bundan tashqari leketrinlar va prostaglandinlar arahidon kislotadan hujayra membranasi parchalanishi orqali ham hosil bo'lar ekan. Demak, bu mana bu moddalar prostaglandinlar va mana bu tarafdagi hosil bo'layotgan prostaglandinlar ikkalasi bir xil vazifa bajaradi. Bundan tashqari o'rtada bradikininlar ham ajralib chiqarilyapti. Bu bradikininlar ayniqsa og'riq hosil bo'lishda muhim ahamiyatga ega. Endi shu hosil bo'lgan barcha moddalar mana bu tomir endoteliy devoriga ta'sir qiladi hamda endoteliyni qisqarishiga sababchi bo'ladi. Ya'ni endoteliy qisqardi degani tomirlar
torayib ketdi emas, endoteliy hujayralari, mana bu har bir hujayra-hujayra qismlarini chizib oldik, mana bitta-bitta hujayralar. Bularni o'zi qisqaradi. Bularni o'zi qisqarish natijasida mana bu oraliqda ikkita hujayra orasida tirqichchalar hosil bo'lib qoladi, teshikchalar hosil bo'lib qoladi. Hozir buni boshqa yerdan chizib chiqamiz. Mana endoteliylar o'zaro qisqarib-qisqarib, bularni orasida tirqichchalar hosil bo'lib qoldi. Endi bundan tashqari bu endoteliy hujayralarining ichida ma'lum bir moddalar bo'ladi va ular aynan mana shu yallig'lanish mediatorlari natijasida stimullanib, hujayrani mana bu qon tomir ichki tarafiga chiqib qoladi, migratsiya qiladi. Ichki tarafiga ajrab chiqib qoladi. O'zi mana bu hujayra ichki qismida bo'ladi va aynan yallig'lanish mediatorlari tufayli bu tashqariga chiqib qolyapti va bular aynan selektinlar hisoblanadi. Selektin. P-selektin. P-selektinlar hisoblanyapti bu yer. Bularning vazifasini hozir tushunib yetib olasiz o'zi. Jarayonni ketma-ket ko'rib borsangiz. Endi shu orada belgilari bilan birgalikda ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Yallig'lanishni 4 ta asosiy belgilaridan birinchisi shish. Shish hisoblanadi. To'qmani ma'lum bir joyda shish, misol uchun yallig'langan to'qmada o'sha joyda shish hosil bo'ladi. Shish qayerdan kelib chiqyapti? Shish mana bu endoteliy to'qmalarining orasi ochilib qolganligi sababli mana bu ichkarida plazma ichkaridagi plazma mana shu teshikchalar orqali bu yoqqa chiqishni boshlaydi. Natijada mana bu interstitsiyada suyuqlik ko'payishni boshlaydi. Bu suyuqlik ko'payishni boshlaganda endi bu yerda shish hosil bo'ladi. Shishga tushundingiz qanday hosil bo'layotganini. Mana bu ichkaridagi qon oqimidagi plazma aynan qon tomirini o'tkazuvchanligini oshib ketishi, ya'ni mana bu yallig'lanish mediatorlari qon tomir o'tkazuvchanligini oshirishi endoteliylarni qisqartirish orqali tufayli mana bu yerda qon oqimi ham ko'payadi. Natijada bu yerda gidrostatik bosim oshib ketadi. Shuni natijasida bu yerdagi suyuqlik, qon suyuq qismi interstitsiyaga o'tib ketadi. Buning natijasida shish sodir bo'ladi. Endi ikkinchisi og'riq. Og'riq. Og'riq qanday hosil bo'lyapti? Og'riq aynan mana shu ichki qismda joylashgan nosiseptorlar. Nosiseptor. Nosiseptorlar fiziologiya darslaridan ma'lum bizga og'riqni sezuvchi retseptorlar hisoblanadi. Shish hosil bo'lganda bu yerdagi suyuqlik aynan shu nosiseptorlarni ta'sirlashi, ya'ni qisishi natijasida bundan tashqari bu birinchi yo'l bo'lsa, shish natijasida nosiseptorlar qo'zg'alishi bo'lsa, ikkinchisi bradikininlar tufayli yuz beradi. Ya'ni bradikininlar aynan mana shu nosiseptorlarni qo'zg'atuvchi mediatorlar hisoblanadi. Aynan bradikininlar shuning uchun og'riq mediatorlar deb ham ataladi. Bundan tashqari prostaglandinlar, prostaglandinlarning asosiy nimasi bu yerda mana bu yo'llarni ochib qo'yishdan tashqari, bundan tashqari boshqa nimalarda, nervlarda, neyronlarda o'tkazuvchanlikni oshiradi natriy ionlarga nisbatan. O'shaning uchun prostaglandinlar og'riq chaqirish nimasi ham mavjud. Bundan tashqari isitma ham chaqiradi. Shuning uchun bularni ham qo'shib qo'ysak bo'ladi og'riqni ta'sir qilishdi. Demak, og'riqda 3 ta mexanizm ishtirok etyapti. Birinchisi shish hisobiga nosiseptorlarning ezilishi va nosiseptorlar og'riqni hosil qilishi. Ikkinchisi bradikininlar nosiseptor retseptorlarini qo'zg'atib qo'yish hisobiga og'riq ketyapti. Uchinchisi prostaglandinlar hisobiga og'riq yuz beryapti. Keyingisi uchinchisi temperatura ortishi. Bu umumiy isitmaga nisbatan olishingiz ham mumkin. Bundan tashqari asosiysi mahalliy temperaturani ortishi. Misol uchun qaysidir yallig'langan zonada qo'l bilan ushlab ko'rilsa, o'sha joyi issiq tana temperaturasiga nisbatan bir necha gradus issiqligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. U issiqlik qanday kelib chiqyapti? U issiqlik aynan mana bu omillar, ya'ni yallig'lanish mediatorlari hisobiga bo'ladi.
ya'ni yallig'lanish mediatorlarining barchasi silliq muskulga, ya'ni tomirdagi silliq muskul. Tomirlarni fiziologiyada o'tganmiz, tomirlarni ust qavatida silliq muskullardan iborat qatlam bo'ladi. O'sha silliq muskul qavatini bo'shashtirib qo'yishiga sababchi bo'ladi. Ya'ni silliq muskul relaksatsiyasiga. Silliq muskul relaksatsiyasiga sabab bo'ladi. Natijada qon tomirlar bo'shashadi hamda vazodilatatsiya. Vazodilatatsiya sodir bo'ladi. Vazodilatatsiya sodir bo'lganda endi bu yerga keluvchi qon oqimi, plazma, qon oqimi ham ortadi. Chunki qon tomir kengaydi. Qon tomir kengayganidan keyin endi bu yerga keluvchi qon hajmi ham oshadi. Qon hajmi oshsa, bu yerda qonimiz o'zida issiqlikni tashib yuruvchi struktura hisoblanadi qonimiz. Shuning uchun bu yerda qancha qon oqimi yaxshilansa, qon shuncha bu yerni isitib beradi. Tanamizda umumiy eslatib o'tamiz, tanamizda umumiy gradusini, ya'ni 36.2-36.6 gradusini saqlab berish uchun qon oqimi muhim ahamiyatga ega. Qaysidir a'zoingizni qon tomirlarini to'sib qo'yadigan bo'lsangiz, o'sha a'zoingiz sovishini, misol uchun qo'lingizni yuqori qismda, yelka qismidan jigut yordamida qissangiz, qo'lingiz bir necha daqiqadan so'ng sovishni boshlaydi. Chunki qon oqimi yaxshilanmayapti o'sha joyda. Qon oqimini yaxshilaganingizdan so'ng qo'lingiz yana isishni boshlaydi. Endi bu yerda qon oqimi silliq muskullar relaksatsiyasi hisobiga oshib ketyapti. Qon oqimi qancha oshgan sari o'sha joyda mahalliy temperaturani ham ortishini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Endi to'rtinchisi qizarish, ya'ni qizil rangga kirish. Qizarish, qizil rangga kirish nima tufayli yuz beryapti? Qon oqimini ortishi hisobiga yuz beryapti bu ham. Qon oqimini ortishi o'zida bu yerda eritrositlar sonini oshishiga sababchi bo'ladi. Eritrositlar, chunki qancha ko'p qon kelsa bu yerga ham shuncha ko'p eritrosit keladi. Eritrosit bilamiz, qizil rang berishda muhim ahamiyat kasb etadi qonga. Shuning uchun bu yerda ko'proq qon oqimi, ko'proq eritrosit degani va ko'proq eritrosit bu yerni rangi yanada qizg'ishroq degani. Bundan tashqari funksiya lize degani, ya'ni turinchisi, beshinchisi mavjud funksiya lize, ya'ni funksiyani yo'qolishi. Bu ham ma'lum bir omillarga bog'liq ravishda kechadi. Endi buni qayta ko'rib chiqamiz. Keyingisi leykotsitlarni migratsiyasi haqida gaplashib chiqamiz. Buni kattalashtirib olamiz. Chunki qon tomirini ichi bilan ishlaymiz hozir. Bu yerda ikki xil leykotsit turini chizamiz. Birinchisi neytrofil, ikkinchisi monotsit. Mon qilib qo'ydim, ikkinchisi neytrofil. Neytrofil va monotsitlarda o'ziga xos ustki qobiq qismida shakar molekulasi bo'ladi. Sugar backbone hamda shakar molekulasi deb aytiladigan ma'lum bir tuzilmalarni mikrobiologiya darslarida o'tasizlar. Bu hujayralarda, hujayra qobig'ida maxsus shunaqa tuzilmalar mavjud bo'ladi. Endi bu tuzilmalarning ahamiyati qayerda? Bu tuzilmalarni ko'rib turibsiz, xuddi qolipga o'xshaydi. Aynan qayerda? Mana bu pas selektinlar bilan neytrofil hamda monotsitlarni ustki qismidagi sugar molekulasi, qarang, bir-biriga mos kelyapti. Ya'ni bu ular bir-biriga to'g'ri keladi. Endi bular o'zaro mana shu oqim mobaynida, qon oqimida neytrofillar hamda monotsitlar qanday bularga birlashib qolyapti? Ya'ni bularni ustidagi strukturasi o'zaro bir-biriga qolip sifatida kirganligi sababli mana bu monotsit yoki neytrofilni qobig'i mana bu pasiliktinga bog'lanib qolyapti. O'z-o'zidan ko'rib turibsiz, xuddi qolipga o'xshaydi, bir-biriga yopishib qolyapti. Bu yopishib qolishi hozir muhim ahamiyatga ega. Va bu jarayonni biz marginatsiya deb ataymiz. Margination. Bu birinchi jarayon. Margination, ya'ni ilinib qoldi va bir-biriga yopishib qoldi. Marginatsiya, qirg'oqlari o'zaro yopishdi degan ma'noda. Endi bu yerda mana bu pasiliktin hamda mana bu sugar structure'ni o'zaro bog'lanishi natijasida mana bu monotsit yoki neytrofil bu tarafga qarab harakatlanadi. Ya'ni bu tarafdan qon oqimi buni surib kelyapti. Qon oqimi surib kelayotgan natijasida mana bu ilinib qoldi va bu tarafga qarab dumalashni boshladi va bu jarayon rolling
deb ataladi. Hamda bu xuddiki aylangani sababli mana bu tarafga aylanib ketyapti. Aylanish yoki dumalash degan ma'noda, chunki ilinib bu tarafga surilib qolyapti. Shu sababli buni rolling deb ataladi. Aylanish bosqichi amalga oshadi. Bu ikkinchi bosqich hisoblanadi. Endi keyingi bosqich, uchinchi bosqich. Diapediz bosqichi. Diapedizis bosqichi. Bu bosqichda nima jarayon yuz beradi? Mana bu monotsit yoki neytrofillar rolling jarayon amalga oshdi va mana bu oraga to'g'ri kelib qoldi, ya'ni oraga kirib qoldi. Endi bu yerda buni ustidagi qobig'ini PKM degan strukturachasi bo'ladi bu joyda. PKM. PKM deyishadi. PKM 1 asosan. Shu PKM bilan mana bu endoteliyni yuzasidagi PKMlar o'zaro birlashib buni bir-biriga yopishtiradi. Ya'ni xuddiki buni ustidagi PKM mana bu joydagi PKM bilan o'zaro yopishib amalga oshiradi bir-birini diapediz jarayoni. Bu diapediz jarayoni, ya'ni mana bu oradagi bir-biriga yopishib, tortib bu yoqqa mana bu monotsit yoki neytrofilni xuddi tortib olganday, ma'lum bir suyuqlikni so'rib tortib olgandek, bu tarafga tortib olishda ishtirok etadi. Mana bu joyda buni shakli xuddiki mana bunaqa shaklga kelib qoladi. Demak, mana bu endotelinning orasidagi tirqichchalarni orasidan o'tayotganda mana bu monotsit yoki neytrofilning shakli buzilib ketar ekan, mana bunaqa shakl kelib qolar ekan va mana bu o'rtadagi jarayonlar neytrofil yoki monotsit ustidagi strukturasida PKM degan mana bu PKM degan ma'lum bir strukturachalari bunga yordam berar ekan diapedizis jarayonini amalga oshirgani, ya'ni oradan siqib chiqargani. Mana shu oraliqdan siqib chiqarib olyapti va mana bu tarafga mutlaqo o'tib olyapti neytrofil hamda monotsit. Monotsit hamda neytrofil tomirdan bu tarafga o'tib oldi. Endi tomirdan bu tarafga o'tib olish jarayonini oxirgi bosqichi, endi bu marginatsiya deb ataladi. Migratsiya deb ataladi. Migration. Migratsiya so'zi o'zi migrantlar, immigrantlar degan tushunchalarni ko'p eshitgansiz, ya'ni ko'chish degan ma'noni anglatyapti. Ya'ni bu bir joydan ikkinchi joyga ko'chib o'tyapti. Mana bu qon tomir ichidagi joydan endi interstitsiya bo'shlig'iga o'tyapti. Shu jarayonni umumiy oxirgi bosqich migratsiya qilib o'tyapti. Endi monotsit bu tarafga o'tganda monotsit holatida o'tilmaydi. Endi buni nomini makrofag deb ataymiz, ya'ni to'qimadagilarini makrofag deb ataymiz. Endi neytrofil esa neytrofiligicha bu tarafga migratsiya qilib oldi. Endi migratsiya mana bu 4-chi bosqich migratsiya shu bilan yakunlanmaydi, ya'ni bu hali davomi bor. Migratsiya xematoksis bilan birlikib ketadi. Ya'ni xematoksis degani mana bu neytrofil hamda makrofagni endi bakteriya bor joyga chaqirib olish kerak. Chaqirib olish uchun bularni ustidagi ma'lum bir retseptorlar bo'ladi. Bu retseptorlarga mana bu yuqorida aytganimiz gistamin, leketrin, prostaglandin barchasi ta'sir qiladi hamda ularni barchasi bularni neytrofil hamda makrofaglarni endi xematoksis qiladi, ya'ni chaqiradi. Mana bu bakteriya qaysi tarafda edi? Yuqorida. Mana bu tashqarida tushgan bakteriya bu yoqda edi. Shuni yoniga chaqirish kerak. Chaqirish uchun mana bular endi neytrofil hamda makrofagni retseptorlarga ta'sir qilib xematoksis qiladi, o'ziga chaqiradi. Mana shu chaqirganda bularni endi bu tarafga harakat qilishi endi migratsiyani oxiri hisoblanadi. Ya'ni migratsiya, haqiqiy migratsiya mana shu qism. Nimalarni o'tib oldi? Mana bu devordan o'tib oldi va endi bu harakatga keldi. Ma'lum bir bakteriya tushgan tarafga. Shu jarayonni umumiy migratsiya deb ataymiz, ya'ni bularni umumiy ko'chishi, harakat qilish. Endi bakteriyani shu oraga chizib olamiz. Chunki bular bakteriya bor zonaga yaqinlashib oldi, ikkalasi hematoksis yordamida mana yuqoridagi aytgan prostaglandin, leketrin hamda boshqa
moddalar bularni chaqirib oldi bakteriya tarafga. Bu jarayonni umumiy xemotaksis deb atadik. Endi mana bu bakteriyani yoniga kelib oldi bular. Kelib olgandan keyin nima jarayon amalga oshadi? Mana bu ustiga bakteriya ustiga antigen, mana bu bakteriya. Bakteriyaning yonida turibdi neytrofil hamda makrofag. Endi makrofaglardan qanday jarayon amalga oshadi? Makrofag birdaniga buni yeb yubormaydi. Endi buni misol uchun organizmga bir dona bakteriya tushmaydi. Misol uchun bir paytda tushganda bir necha bakteriyalarni to'plami tushadi. Chunki bir dona bakteriya mustaqil ravishda yashab bir joyda yallig'lanish chaqirish imkoniyatiga ega bo'lmaydi. Bular hech bo'lmasa bir necha bir bakteriyalar koloniyasi bo'ladi. Shuning uchun bakteriyalarni barchasiga mana bu yangi kelgan makrofag hamda neytrofil endi bir o'zi kurasha olmaydi. Endi bular yana sheriklarni chaqirish kerak bo'ladi. Yana sheriklarni chaqirishni bir yaxshi bir yo'li bular mana bu makrofaglar bularga nisbatan interleukinlarni ishlab chiqarishi. Bularni bularga nisbatan mana bu makrofag endi interleukin 1 interleukin 8 hamda tumor necrotic factor ishlab chiqaradi. Bular ishlab chiqarilayotgan moddalarni vazifasini hozir ko'rib chiqamiz. Endi yana yuqoriga chiqamiz. Yuqorida mana tomir devorlariga boramiz. Tomir devorida mana bu jarayonlarda tomir devorida interleukin 1 hamda tumor necrotic factor alfasi. Tumor necrotic factor alfa hamda interleukin 1 mana bu tomirda tomir retseptorlariga ta'sir qiladi hamda bu retseptorlarga ta'sir qilib tomirni ichki yuzasida selektinlar hosil bo'lishini ta'minlab beradi. Ya'ni interleukin 1 ham tumor necrotic factor alfa tomir retseptoriga ta'sir qildi hamda tomirni mana bu endotelini ichki yuzasida yuqorida mana bu tarafda aytganimizdek selektinlar hosil bo'ldi. Lekin dastlabki mana bu selektinlar P selektinlar edi. Endi bizda E tipdagi selektinlar hosil bo'ladi. E selektin. E selektinlar hosil bo'ladi va bu yerda yana makrofag yoki neytrofillar, misol uchun makrofag yoki neytrofil bo'lishi mumkin. Makrofag mana bu tomir ichidagisini monotsit deb atadik yuqorida ham. Birikish uchun mana bu ustidagi sugar structure orqali birikish uchun E selektinlar sintezida ishtirok etdi. Endi mana bu jarayon yana o'sha marginatsiya, rolling hamda diapedezis jarayonlarini amalga oshishda ishtirok etadi. Ya'ni mana bu E selektinlar marginatsiya va rollingni o'zida ishtirok etadi. Bu qo'yish bitib qo'yishda ishtirok etadi. Endi mana bu interleukin 8-chi. Interleukin 8 mana bu tomirni ichki devordagi retseptorga ta'sir qiladi. Bu yerda interleukin 8 ni sezuvchi retseptor bor. Interleukinni 8 ni sezuvchi retseptor bor. Bu retseptorga ta'sir qiladi hamda bu retseptor qo'zg'alishi natijasida bu yerda oqsil sintezlanishiga sababchi bo'ladi. Bu oqsillar ICAM hamda VCAM oqsillari. Bu ICAM VCAM oqsillarini ham sintezlanishi aynan mana shu interleukin 8 tufayli amalga oshdi va buni vazifasi nima? Mana bu interleukin 8 aktivlagan retseptor orqali interleukin 8 endi mana bu monotsit hamda neytrofil yuzasidagi integrinlarni aktivlab qo'yadi. Bu yer joydagi integrinlarni bu integrinlarni aktivlab qo'yadi. Bu integrinlarning vazifasi nima? Bu integrinlarning vazifasi aynan mana bu ICAM, VCAM orqali rolling migration jarayonlarini amalga oshirish. Misol uchun bu yerda VCAM, ICAM orqali yana xuddi yuqoridagi E selektinlar kabi VCAM, ICAM orqali mana bu integrinlar aktivlanib asosan bularni LFA integrinlar deydi. LFA integrinlar aktivlanadi va mana bu ICAM VCAM orqali yana rolling jarayonini amalga oshadi va natijada bundan tashqari bu yerga
Mana bu yuqorida ko'rganimiz PKM orqali mana bu oradan o'tib olish diapediz jarayoni hamda migratsiya jarayonlari amalga oshadi. Bular ham demak yuqorida aytganimiz interleukin 8, interleukin 1 hamda tumor nekrotik faktor alfalar yana tomir ichidan neytrofil hamda makrofaglarni mana bu to'qimaga o'tishini ta'minlashda ishtirok etuvchi moddalar hisoblanadi. Endi jarayonni umumiy ko'rib chiqamiz. Umumiy ko'rib chiqamiz. Mana dastlabki hujayra tashqaridan bakteriya tushdi. Bakteriya tushganda umumiy mana bu endotoksin ishlab chiqardi, hujayra devorini shikastladi hamda mana bu endotoksinlar mast sel, ya'ni semiz hujayralarni ta'sirlab qo'ydi. Semiz hujayralar o'zidan gistaminlar ishlab chiqardi. Gistamin, leukotrien hamda prostaglandinlar ishlab chiqardi. Bundan tashqari qon ivishda ishtirok etuvchi 12-chi faktor, Hagman faktori prekallikrin va kallikrin sintezida ishtirok etdi hamda bu yerda kininogen dan kallikrin, boyagi yuqoridagi kallikrin bradikinin sintezida ishtirok etdi. Bundan tashqari mana bu shikastlangan devordan fosfolipaza A2 natijasida ta'sirida fosfolipidlar hujayra membrana devoridagi fosfolipidlar parchalanib, arahidon kislotani hosil qildi. Arahidon kislotasi ikki xil ferment orqali ikki xil yo'l bilan parchalanish davom etdi. Birinchisi lipoksigenaza 5 lipoksigenaza yo'li orqali hamda siklooksigenaza yo'llari orqali. Lipoksigenaza orqali sintezlanganda leukotrienlar hosil bo'ldi. Arahidon kislotasi siklooksigenaza yordamida parchalanganda prostaglandinlar hosil bo'ldi. Mana joyda aytib o'tish joiz, SOG inhibitorlar, ya'ni nosteroid yallig'lanishiga qarshi dori vositalari, rus tilida MPVS'lar deb ataladi. Bizcha degan diklofenak, aspirin kabi moddalar aynan mana shu SOG inhibitorlar hisoblanadi va shuni inhibirlash orqali isitmani hamda og'riqni kamaytirishda yordam beradi. Mana bu prostaglandin leukotrien yuqorida mast seldan sintezlangan leukotrien bilan prostaglandin ikkalasi deyarli bir xil amalga jarayonlarni amalga oshiradi. Shuning uchun bularni alohida-alohida sanash kerak emas. Bular umumiy prostaglandin, leukotrien, gistaminlar hamda bundan tashqari bradikinlar sintezini amalga oshirdi. Endi bundan tashqari nima jarayonlar amalga oshyapti? Bu barcha moddalar tomirni o'tkazuvchanligini oshirib beryapti. Tomirni o'tkazuvchanligini oshirishda mana bu endotelilarni qisqartirish hamda tomirni orasida ma'lum bir tirqichalarni hosil qilib qo'yish natijasiga sabab bo'layotgandi. Buning natijasida qon oqimi ham ko'paydi. Ya'ni bu moddalar barchasi qon tomir devoridagi silliq muskulni bo'shashtirdi. Silliq muskul bo'shashish natijasida vazodilatatsiya qon tomir kengaydi. Kengayish natijasida qon oqimi bu yerda ko'paydi. Qon oqimining ko'payishi mana bu joyda gidrostatik bosimni oshirdi hamda interstitsiyaga to'qimani ichidan qon tomirining ichidan interstitsiyaga plazmani suyuq qismini o'tishini ta'minlab berdi. Buning natijasida shish hosil bo'ldi. Shish hosil bo'lganda aynan nosiseptorlarni mana bu joydagi suyuqlikni hajmi bosdi. Bundan tashqari bradikininlar hamda prostaglandinlar natijasida nosiseptorlar faolligi oshib, og'riq hosil bo'ldi. Yallig'lanish jarayonidagi og'riq hosil bo'ldi. Endi qon tomiridagi qon oqimini yaxshilanishi bu yerga qon oqimini ko'paytiradi. Qon oqimi bilan birgalikda temperaturani, mahalliy temperaturani ortishi ham kuzatildi. Qon oqimi bilan birgalikda eritrositlar hajmini ham bu yerga ko'proq kelishi u joydagi mahalliy qizarishni keltirib chiqardi. Bugungi mavzuimizning tomirga bog'liq qismi mana shulardan iborat edi. Endi bundan tashqari siz asosiy belgilarni yuqorida sanab o'tdik. Masalan, rubor qizarish, dollar og'riq, kollar temperatura hamda tumor bu yerda shish funksiyaliza funksiyaning buzilishi. Umumiy yuqorida sanagan asosiy belgilarimizda mana bu joydagi shish, og'riq, temperatura, qizarish belgilarini ko'rsatib turibdi. Rubor bu yerda qizarish lotin tilidan olingan harflarga asoslangan bo'ladi. Endi yallig'lanishda egzogen faktorlar hamda boshqa bir faktorlarni olishimiz mumkin. Egzogen faktorlarda asosan mikrobial hamda non-mikrobial faktorlarni olishimiz mumkin. Bularda allergenlar bo'lishi mumkin, mikrob bo'lmagan omillarga boshqa bir qo'zg'atuvchilar yoki toksik moddalar. Endi mikrobiyalarga mikroblar, asosan mikroblar hamda bu yerda virulentlik faktori, PEMP haqida gap ketyapti. Bular haqida alohida videolar ishlaymiz hamda agar qiziqroq, chuqurroq ma'lumotga ega bo'lishni xohlasangiz, immunologiya darslarimizda dastlabki
bo'limlarda shu PAMP haqida hamda DAMP, Damage Associated Molecular Pattern hamda Pathogen Associated Molecular Pattern haqida ma'lumotlar berib o'tilgan. Bu yerda yuqorida gaplashib o'tgan migratsiya jarayoni turibdi, ya'ni leykositlarni hujayra ichiga o'tkazilishi. Leykositlarni, neytrofillarni misol uchun hujayra ichiga o'tkazilishdi. Boya gaplashib o'tdik, E selektin hamda P selektinlardan foydalanildi. Bundan tashqari, mana bu glikoprotein. Nimani ustidagi sugar structure deb ketdim. O'sha mana shu sugar structure edi. Endi bu IKM orqali bog'landi. Boya yuqorida gaplashib chiqdik. IKM hamda PKM'larni gaplashib chiqdik. Mana IKM orqali bog'lanyapti. Bu yerda esa PKM orqali mana bu o'rtadan o'tkazib yuborilyapti. O'rtadan o'tkazib yuborilishi hamda bu yoqqa chiqarib yuborilishini ko'rib turibsiz. Mana shu joygacha bo'lgan umumiy jarayonni migratsiya dedik hamda mana bu patogenga bakteriyaga tomon tortilishini xemotaksis deb atadik. Xemotaksis o'sha leykositlarni bakteriya tarafga tortib olinishi. Uni tortib olinishini xemotaktik omillar bajaradi. Xemotaktik omillarga yuqorida sanab o'tgan ko'rsatayotgan moddalarimiz hamda bundan tashqari komplement komponentlari, ayniqsa C5 komplement tizimi komponenti hisoblanadi. Bugungi umumiy mavzuyimiz mana shulardan iborat edi. Mavzuning davomini keyingi videoda ishlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Ko'rishguncha, xayr.